Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'z pushti kamaridan bo'lgan qizini nomusiga tekkan ota ibrat uchun bir qiz so'zlab berdi. Dugonasi haqida gapirar ekan, bo'lgan voqeani g'amgin holda shunday boshladi. Dugonam Anora o'rta oilada katta bo'ldi. Yuzida donagina husnini ochib turuvchi Anora bor edi. Biz birga baxtiyor edik. Bolaligimiz gashtini surdik. Hamma voqea dugonam Anorani, oyisi Xolida opani ishxonasida yurak xurujidan vafot etganidan so'ng boshlandi. Endigina 18 bahorni qarshi olgan dugonamning boshida issiz, aroq ichib chekishdan boshqa narsani bilmaydigan otasi va ikkita ukalari bilan yolg'iz qoldi. Dugonam bu yoshida onasiz qolishi uni juda o'ksitardi. Hamisha quvnoq ko'zlaridan nur porlagan dugonam qayg'u alam ko'zlari bilan boqqanida ichimni alam kemirardi. Bu hayot ekan. Yotib yeganga toq ham turish bermas ekan. Dugonam esa buni tushundi. Ancha qiyinchilik ko'rdi. O'zi emas, ochlikka bardosh bera olmaydigan ukalarini o'ylardi. Otasi goh uyga kelar, goh mast bo'lib ko'chalarda qolar. Dugonam mahalla ko'ydan uyalganidan ko'cha ko'yda izlab uyga olib kelardi. Ishlab, bolalarini boqib bo'yiga yetgan qizini uzatish esa hayoliga ham kelmasdi. Qarindosh urug'lari esa boshida otasi bor degan gapdan boshqasiga yetishmasdi. Anoraga davlat tomonidan oylik nafaqa tayinlangandi. Endi hech bo'lmasa tirikchiligi o'tib turardi. Lekin otasi buni ham ko'p ko'rardi. Yangi odatlar chiqara boshladi. O'ziga o'xshagan do'stlarini olib keladigan bo'ldi. Aroq tugasa, Anorani olib kelishga majbur qilardi. Dugonam sho'rlik mahalla bolalarini oldida kulguvga qolib, shisha ko'tarib dadasiga aroq olib kirardi. Kechalari yig'idan ko'zlari ishgan dugonamni ko'zlarini ko'rib, chalg'itib kuldirishdan boshqa ish qo'limdan kelmasdi. Kulganda ham ko'zi kulib, qalbi yig'lashi oydek ravshan edi. O'sha kuni Anora bilan birga kunni o'tkizdik. Kechki ovqat tiqildik. Ukalari hammamiz birga yeb, ukalarni o'rniga yotqizdik. Eshik tepkisidan bir irg'ib tushgan dugonam, "Dadam keldi" degandan so'ng ketishimni aytdim. Eshik oldida na oyog'ini, na boshini topolmaydigan adasini ko'rib qo'rqdim va ketdim. Uxlashga yotdim. Yarim kechasi eshik taqillab, kimlarnidir baqir-chaqir ovozini anglay-anglamay g'aflatda qoldim. Erta tong Anorani yig'isi, qo'shni odamlar ovozidan uni uyiga chiqib qolganimni ham eslay olmayman. Militsiya xodimlari, shifokorlar, mahalla odamlari tushunib bo'lmas qandaydir janjal Anorani adasini militsiyaga, Anorani esa shifokorlar olib ketganda ham anglamadim. Onam ortidan chiqdi. Nima bo'lganini bilganimda esa dodlab faryod chekkanim bekor edi. Men chiqqandan so'ng Anorani dadasi rossa kaltaklagan, so'ng esa o'z pushti kamaridan bo'lgan jigarining nomusiga tekkan. Nahot o'z ota, nahot padar buzrukvori guldek qizini umrini xazon qildi. Shifoxonaga ko'rishga borganimda esa o'z otasi nomusini toptadi degan gaplarni ko'tara olmay, o'z ro'moliga bo'g'ib joniga qasd qilibdi. Ko'ra olmadim. Jondan aziz dugonamni ko'ra olmadim. G'amgin bo'lsa ham, so'nggi bor ko'zlarini ko'ra olmadim. Jonsiz tanasini tuproqqa topshirdik. Tirikligida xabar olmagan xola ammalari dod solib yig'laydi. Endi nima foydasi bor? Mani farishtadek dugonamni tirikligida bir burda nonga zor qilgan qarindosh urug'lari ne ko'z yosh to'kib yig'laydi dedim. Yosh ekanman, uy joy borligi xayolimga kelmagandi. O'tdi. Bu mash'um kunlar o'tdi. Yo'q, endi yo'q.
Mani beg'ubor ko'nglida zarracha g'ubori yo'q, sirdoshim yo'q. Kunlar o'tib, Anorani dadasini sudi bo'ldi. Onamga ancha iltimosimdan so'ng birga bordik. Marhum bo'lmasa ham davlat davogar bo'ldi. Sud uzoqqa cho'zilmadi. Anorani dadasini olib chiqishdi. Qani endi imkonim bo'lganida bo'g'ib qo'ygan bo'lardim. Onam yig'ladi. Zaldagi barcha yig'ladi. Lanat aytdi. Hayvon ota qonunga muvofiq jazo oldi. Barchangizni Islomiy ma'ruzalar kanaliga taklif qilamiz. Bu kanalda siz Islom ulamolarining ma'ruzalaridan bahramand bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling va diniy bilimingizni oshiring.